Мун оянда свет өчөш, ал зулматта отурып телевизор көрө алмаздык бу 5 жылга алдыңкы тарых эди. Азыр мунакаңки тарых, Кудайга шүгүр, хамасы бартараф болду. Каныйды бу гаплар амалда болганда, свет газ эң чекке кышларда янганда, от деген базылар пасравны көргенде, халк күткен 5 жылдык бу эмас опам. Ko'z ochib yurtingiz bir kezing yopam qonunlar hammaga birdek ishlasa poraxo'r jazodan dardak tutrasa musofirim chetdamas vatanda tishlasa maqtanishga azgina shoshibsiz opam bilib bilmay azgina oshibsiz opam narx navoni ko'rib dod degin kelar Bunga yechim bormi ayting kim bilar O'qigan ku ish izlab tentirab yurar Borini boricha gapiring opam Yetar endi kulishga bor qiling opam 5 yilga oldingi tarix edi Deputat jurnalist siz sinib qolmang Yurt otasi siz bilan izlanib tolmang El vatan parvarlar nazardan qolmang Uyg'onsak bu 5 yil zo'r bo'ladi Vatanni yeganlar xor bo'ladi Qaniydi bu gaplar amalda bo'lganda Svet gaz eng chekka qishloqda yonganda G'o'ddaygan ba'zilar pastroqni ko'rganda Xalq kutgan 5 yillik bu emas opam Borini boricha gapiring opam Bo'yingiz pastmi? Qorinlarni yo'qotib zo'r press chiqarmoqchimisiz? Sochlaringiz to'kilib ketdimi? Soqolingiz chiqmayaptimi yoki juda ham siyrakmi? Bular endi muammo emas. Bizga qo'ng'iroq qiling yoki Telegramda yozing. O'zbekcha gaplashamiz.